بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحد عقدة من لساني يفقه قولي اللهم رب يسر ولا تعسر وتم بالخير اللهم رب يسر ولا تعسر وبك نستعين يا فتاح بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بغون إمام نووي رحمه الله نين الاربعون النووية أسر لرنين شا حديثنا حديث عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه اثر السفر ولا يعرف منا احد حتى جلس الى النبي صلى الله عليه وسلم فاسند ركبتيه الى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال يا محمد اخبرني عن الاسلام فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الاسلام ان تشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا قال صدقت قال فعجبنا فعجبنا له يسأله ويصدقه قال أخبرني عن الإيمان قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره قال صدقت فقال اخبرني عن الاحسان قال ان تعبد الله كانك تراه فان لم تكن تراه فانه يراك قال فاخبرني عن الساعه قال ما المسؤول عنها باعلم من السائل فقال اخبرني عن اماراتها قال ان تلد الامه ربتها وان ترى الحفاه العراه العاله يتطاولون في البنيان قال عمر ثُمَّ انطلق فلبِثنا مَلِيًّا ثُمَّ قال لي رسولُ الله صلى الله عليه وسلم: أتدري من السائل؟ قلتُ: الله ورسولُه أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يُعلِّمُكم دينَكم. رواه المسلم. بو حديث، رضي الله عنهُ دار روايات خَرِينِجَان. أُمر رضي الله عنهُ دار رسولُ الله صلى الله عليه وسلم قال: bir kishi safar asari bo'lmagan oppoq kiyingan sochlari qop qora bo'lgan bir kishi rasululloh sollallohu alayhi vassallamni oldilariga kelib o'tirdi tizzasini tizzalariga yopishtirdi qo'llarini rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tizzalariga qo'ydi va aytdi ey muhammad islom haqida menga xabar bering shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam islom bu olloh taolodan o'zga iloh yo'q va muhammad uning haq payg'ambari deb guvohlik berishing namozni qoyim qilishing ro'zani tutishing zakot berishing va yo'lga qodir bo'lsang haj qilishingdir deb javob berdilar shunda u kishi to'g'ri aytding deb tasdiqladi shu holatda umar aytadilarki biz undan ajablanardik u qanday kishiki o'zi savolni beradida yana javobni tasdiqlaydi kim ekan u deb ajablanardik deb aytadi shunda u kishi yana bir marotaba so'radi iymon haqida xabar bering dedi shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam iymon alloh taologa uning maloykalariga kitoblariga payg'ambarlarga qiyomat kuniga va yaxshi yu yomoni barchasi taqdirdan ekanligiga iymon keltirishingdir deb javob berdilar u yana bir marotaba tasdiqladi to'g'ri aytdiz dedi va shu gapni aytgach yana bir marotaba so'radi ehson haqida xabar bering ehson nima deb so'radi Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Alloh taoloni xuddi ko'rib turgandek ibodat qilishing dedilar agarchi sen alloh taoloni ko'ra olmayotgan bo'lsang ham alloh taolo albatta seni kuzatib turibdi deb javob berdilar shundan so'ng qiyomat haqida so'radi ya'ni boshqa bir rivoyatda keladi mattassaa deb kelgan ya'ni qiyomat qachon bo'ladi deb so'radi shunda rasululloh sallallohu alayhi va sallam so'ralayotgan inson so'rovchidan bu masalada biluvchiroq emas deb aytdilar ya'ni bu masala faqat alloh taoloning o'ziga xosligini bildirib qo'ydilar shunda u kishi qiyomatning alomatlari haqida so'radi ya'ni qiyomat yaqinlashganligini bildiradigan alomatlar haqida so'radi shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir nechta alomatlarni sanadilar ulardan birincisi cho'rining o'zining hojasini dunyoga keltirishligi buni sharhida aytib o'tamiz to'liq va ikkinchisi yalangoyoq egnida kiyimi bo'lmagan faqir kishilarni uy qurishlikda bino qurishlikda bir birov bilan musobaqlashishi umar roziyallohu anh, anhu aytadilar mana shu gapdan keyin u kishi chiqib ketdi shu holatda biroz o'tirdik shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam mani chaqirib turib hozir kelgan so'ragan kishi kimligini bildingmi deb so'radilar men olloh va uning rasuli biluvchiroq deb javob berdim ya'ni bilmayman deb aytdi shunda rasululloh sallallohu alayhi vassallam kelgan zot jabroil alayhissalom edi sizlarga dinlaringizni o'rgatish uchun keldi deb aytdilar hop bu lug'aviy tarjimasi edi endi sharhiga kirishamiz bu hadis ham oldingi darslarimizda sharhlab o'tgan hadislarimiz kabi sha'ni ulug' bo'lgan va dinning asosiy tamoyillarini o'zida jamlagan hadislardan biri qozi iyoz rohimuoh aytadilar bu hadis shariat bizdan talab qilgan qovli feliy botiniy zohiriy vazifalarni to'laligicha sharhlab bergan hadisdir deb aytadilar ya'ni inson iymon keltirgan holatidan boshlab qanday amal qilish kerak qanday amal qilayotgan paytida yuragi qalbi qanday holatda bo'lishi kerak barcha barchasi bayon qilingan hop bu hadisda bir nechta narsalar so'raldi iymon nima islom nima ehson nima qiyomat haqida so'raldi bu ketma ketligi borasida ixtilof bor ya'ni ixtilof deganim rivoyatlarni kelishlik jihati ya'ni tariqlarni turlichaligi jihatidan ketma ketligi ham farq qilgan hozir biz siz bilan o'rganayotgan bizni kitobimizda kelgan turuq imom muslim rohimaulloh o'zlarini sahih kitoblariga kiritgan tariq ya'ni bu tariqda avval islom haqida undan keyin iymon haqida undan keyin ehson haqida so'ralgan imom termiziy rohimaulloh o'zlarining sunanlarida boshqa tariqdan bu hadisni rivoyat qiladilar u hadisda avval iymon haqida keyin islom haqida undan keyin ihson haqida so'ralgan abu hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda esa avval iymon haqida undan keyin ihson haqida va undan keyingina islom haqida so'ralgan ya'ni ketma ketligi turlicha bo'lishi mumkin Lafzlarda juziy farq bo'lishi mumkin lekin ma'no bir bo'lgan Xo'p, birinchi so'ralgan narsa nima edi islom nima deb so'radi islom haqida xabar bering deb so'radi shunda rasululloh sallallohu alayhi va sallam nima deb javob berdilar islomni arkoni bo'lgan amallarni sanadlar. ya'ni inson umri davomida zohiran bajaradigan qavli va feliy amallarni ibodatlarni sanadlar. islom nima degani islom degani banda olloh taologa to'laligicha o'zini taslim qilishi bu taslimiyatini namoyon qiladigan narsa amal bilan bo'ladi ho'p amalni o'zi nima amal bu inson alloh taolo yo'lida xolis bajarib shu sababli alloh taolodan savob umid qiladigan ish amallar bir necha qismga bo'linadi moliyaviy amal badaniy amal va moliyaviy badaniy amal badaniy amal nima inson jismonan bajaradigan amal ya'ni namoz o'qishi ro'za tutishi shunga o'xshash amallar ikkinchisi moliyaviy amal moliyaviy amal deganda de, olloh taolo biz sizga bergan mol dunyo bilan qiladigan amallarimiz ya'ni zakot berish sadaqa berish shunga o'xshash amallar uchinchisi moliyaviy va badaniy amallar unda ichida ham moliyaviy jihatlari ham badaniy jihatlari bo'lgan amallar ya'ni haj va umra unda ichida E, molu dunyo sarflanadigan holati ham bor va bundan tashqari jismonan bajariladigan ibodatlar ham mavjud ho'p undan keyingi o'rinda rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan iymon haqida so'raldi iymon haqida so'raganda rasululloh sollallohu alayhi vasallam bir nechta narsaga iymon keltirishlikka buyurdilar birinchisi olloh taologa iymon keltirish alloh taologa iymon keltirish qanday bo'ladi alloh taolodan o'zga iloh yo'qligini alloh taoloning tengi yo'qligini unga e, biron bir narsani man qiladigan yani, yoki biron bir narsaga ruxsat beradigan narsaning o'zi yo'qligini iqror qilish shuni tasdiqlash uning tengi yo'qligini uni sherigi yo'qligini tasdiqlash ikkinchisi maloykalarga iymon keltirish Maloyikalardan maqsad farishtalarga farishtalarga iymon keltirishlik qanday bo'ladi farishtalarni olloh taoloning bandalari ekanligini iqror qilish va olloh taolo hech bir ishda ularga muhtoj emasligini tasdiqlash ho'p undan keyin kitoblarga iymon keltirish ya'ni olloh taolo nozil qilgan samoviy kitoblarga iymon keltirish zabur bo'lsin tavrot injil qur'on bo'lsin hammasiga iymon keltirish faqat tavrotni ham o'zgartirilmagan asl holatda nozil qilingani va injil ham asl holatda nozil qilingani ularga iymon keltirish undan keyin olloh taolo bizga yuborgan payg'ambarlarga iymon keltirish ya'ni odam alayhissalomdan boshlab to otamu nabiyin payg'ambarimiz muhammad sollallohu alayhi vasallamgacha o'tgan barcha nabiylar payg'ambarlarga iymon keltirish va ular keltirgan narsani tasdiqlash unga ham iymon keltirish undan keyingi o'rinda qiyomat kuniga iymon keltirish ya'ni qiyomatda o'lgandan keyin qayta tirilish mahshar masalasi tarozi masalasi jannat do'zax masalalari savol javob masalalari barcha barchasiga ba iymon keltirish va oxirgisi taqdir masalasi taqdirni yaxshi ham yomoni ham alloh taolodan taqdirdan deb bilish mana shu masalada ikkita asosiy e'tibor qaratishimiz lozim bo'lgan jihatlari bor taqdir masalasida birinchisi har qanday ishimizni banda har qanday ish qilishini alloh taolo azaldan bilishiga iymon keltirish ya'ni qanday ish qilishimizdan qat'iy nazar alloh taolo buni azaldan bilgan lahul mahfuzda bitib qo'ygan shunga iymon keltirishligimiz ba'zi toifalarga o'xshab qadariylarga o'xshab taqdirni rad qilishlik mumkin emas bu ahli sunna va jamoaga zid ikkinchi jihati yaxshi <yakşın> ishni ham yomon ishni ham iymonni ham kufrni ham masiyatni ham toatni ham alloh taolo yaratib beradi uni bajarish uchun bizga Alloh taologina qudrat beradi mana shu o'rinda bir narsani tushunib olishlik kerakki yomon amalni bajargan paytda ham qudrat beradi deymiz. lekin Alloh taoloni qudrat berishligi uni bu ishga roziligini bildirmaydi yoki bu ishga muhabbati borligini bildirmaydi Alloh taolo kufur ishni bajarishigizga ham sizga qudrat bera turib ayni paytda g'azab qilishi mumkin bu narsa bir birovga zid kelmaydi mana shu o'rinda mana shu jumlada ya'ni iymon haqida kelgan jumlada shorihlar aytishadiki uh, ana shu o'rinda uh, antumina billahi va rusulihi desa aslida kifoya qilardi ma'no jihatdan nimaga chunki payg'ambarlarga iymon keltirishlik qanday bo'ladi dedik payg'ambarlarni o'zlarining payg'ambar ekanliklariga va ular keltirgan narsaga iymon keltirish zarur dedik to'g'rimi ular keltirgan narsaga iymon keltirishlik nima degani ichida olloh taologa ham iymon kitoblarga ham qadarga ham va oxirat kuniga ham iymon keltirishlik bor barcha payg'ambarlar mana shu narsalarni yetkazish uchun kelgan demak payg'ambarlarga iymon keltirsa payg'ambarlar keltirgan narsaga to'liq iymon keltirsa qolgan narsalarga iymon keltirgan bo'ladi Xo'p, yana bir masala islom bilan iymon bir narsami yoki boshqa boshqa narsami bunda ham ulamolar bir necha uh, vajahlarni qavllarni aytishgan xususan ta'rif berib aytishadiki iymon nima desa iqroruhu va ma'rifatuhu. ya'ni qalbni tasdiqi, uni iqror bo'lishligi va uni bilishligi qalbni bilishligi

ehson haqida so'radi ehson ehson bu tasavufiy daraja ya'ni qalb ko'zining ochilishligi oç, ibodat paytida va har qanday holatda alloh taoloni huzurida ekanligini alloh taolo unga yaqin ekanligini his qilib yashash bu haqida rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'p hadislar aytganlar ko'pgina sahobiylarga nasihat o'laroq aytganlar xususan mooz ibn jabal roziyallohu anhu yamanga yuborilayotgan paytlarida rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki minalloh kama haybatin min ahlik aytadilarkiddilar ya'ni olloh taolodan xuddi o'z ahlingdan haybatli kishidan hayo qilganingdek hayo qil deydilar yoki bundan tashqari uh, abu zar roziyallohu anhuga ham aytadilar abu zar roziyallohu anhu aytadilarki rasululloh sallallohu alayhi vasallam menga nasihat qilib aytdilarki xuddi senga yaqin bo'lgan kishilaring ikki adolatli haybatli kishini oldida qanday hayo qilsang olloh taolodan ham xuddi shunday hayo qil deydilar bu gaplarning ma'nosi nima har qanday holatda ham alloh taoloni huzurida ekanligini alloh taolo uni kuzatib turuvchi ekanligini bilib yashash shuni tasdiqlash hadisdagi ma'no ham shu şu. olimlar shunday deyishadi olimlar shu maqomni bir necha qismlarga bo'lishadi birinchi qism ixlos maqomi ya'ni ixlos maqomida inson banda ibodat qilarekan olloh taolodan o'zgasini hayoliga keltira ki olmaydi chunki olloh taoloni yaqinida deb biladi shu uchun hayoliga olloh taolodan o'zgasini keltira olmaydi bu ixlos maqomi keyingisi maqomul mushahada deyiladi Mushahada maqomi ya'ni unda shu darajada iymoni ziyodalashadiki iymon nuri ziyodalashadiki qalbida basirati ya'ni qalb ko'zi ochilib hatto g'ayb bo'lgan ishlar ham ayonga o'xshab qoladi mana shu maqom hadisda bayon qilingan xuddi shu undan keyin saat ah, saa ah. ya'ni qiyomat haqida so'radilar qiyomat haqida so'raganda rasululloh sallallohu alayhi va sallam mal anha bi a'lam min as-sa'il dedilar. ya'ni so'ralayotgan odam so'rovchidan bu masalada biluvchiroq emas dedilar bu nima degani bu masalada barcha teng degani ya'ni Alloh taolo bu ilmni insoniyatdan bashariyatdan yashirib qo'ygan degan. xuddi shu ma'noga abu hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadis ham dalolat qiladi uh, unda keladi "Xomsun la ya'lamu aalamu huna deb aytadilar ya'ni 5 narsa borki uni Alloh taolodan o'zgasi bilmaydi dedilar. va o'shalar ichida qiyomat kunining qachon bo'lishligi ham keltirilgan demak bu narsa faqat alloh taoloni o'ziga ayon hech bir kishiga hech bir maxluqotga bu narsa bildirilmagan shundan keyin jibril alayhi salom uning alomatlari haqida so'radilar <laughs> ya'ni bu qiyomat <laughs> qachon bo'lishligi qiyomatga yaqin qanday alomatlar ko'rsatilishi <laughs> haqida so'radilar <laughs> rasululloh sallallohu alayhi vassallam bir nechtasini sanadilar ulardan birinchisi demak cho'ri o'zini hojasini dunyoga keltirishligi mana shuni bir necha ma'nolarda bir necha sharhlarda ulamolar sharhlashgan birinchi ba'zi ulamolar aytishadiki bundan maqsad islom rivojlangandan keyin ajamlar kiradi ajamlar bilan uh, urushlar bo'ladi va shunda ajamlar cho'ri qilib olgan kishilarini undan farzand ko'radi cho'risidan farzand ko'radi va tabiiyki farzandi sayididan tug'ilganidan keyin sayid sanaladi ya'ni xuddiki bolasi o'zini hojasiga aylanib qoladi degan ma'noda deyishgan ba'zilar esa yo'q zulm shu darajada kuchaydiki cho'rilar cho'rilardan bola ko'rilgach ya'ni umuvalatga aylanilgach ham ular sotilaveradi bu narsa ko'paygach bir vaqt kelib farzandlari o'zi bilmagan holatda onasini sotib oladi va shunda o'z farzandi o'ziga xoja bo'lib qolgan bo'ladi deyishadi va ba'zi ulamolar ko'plab ulamolar aytishadiki bundan maqsad majoz ya'ni ko'chma ma'noda kelgan qiyomatga yaqin ota onaga oq bo'lish ko'payadi va farzandlar o'z ota onalariga xuddi hoja cho'risiga murojaat qilgandek murojaat qiladi degan ma'noda deyishadi keyingi lafsda ikkinchi alomatda va bu lafs bir necha ko'rinishlarda kelgan va antaro summal hufatal roisan nas deb ham kelgan ya'ni egnida kiyimi bo'lmagan o'zi faqir cho'ponlik qilib yuradigan kishilarni insonlarga rais bo'lgan holatda ko'rasan deganlari kelgan yoki uy qurishlikda bino qurishlikda bir birov bilan musobaqalashayotganini ko'rasan degan bundan maqsad nima vazifa o'z ahliga topshirilmaydi insonlarga rais qilib johillar qoladi lafzdagi sum va uma ya'ni kar va ko'r degan lafzlar ham aynan jahillikka dalolat qiladi mana shu narsalarni so'rab jibril salom rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldilaridan chiqdilar rasululloh sallallohu alayhi va sallam hadisni oxirida nima dedilar jibril sizlarga dinlaringizni o'rgatish uchun keldi dedilar ya'ni mana shu narsalar tepada aytib o'tilgan narsalar bizning dinimizning asosi inson iymon keltirar ekan o'shaning taqozosiga ko'ra amal qilishi zarur va amal qilayotganida ham qanday amal qilish kerak xolisan qalbini poklagan holatda alloh taoloni o'zini alloh taoloning huzurida ta ta deb bilgan holatda amal qilishi zarur alloh taolo aytganlarimizni avval o'zimizga va sizlarga ham manfaatli qilsin alloh taolo xayrli qilsin bardavom qilsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh